Do'stlar, ixtiroga e'tibor qaratinglar, aravachaning yangicha uslubi. Endi qiynalib uni ko'tarib lapatkalar shartmas. Shuni olishadi. Trosta shuni tortadi. Aka kelib shuni og'darib qo'yadi. Assalomu alaykum, ahli YouTube, sizlar uchun shlakoblok biznesini tushuntirib beraman. Nech pul qancha qolyapti? Plus mana shu shlakoblok biznesida qilingan ixtironi ko'rsatib bermoqchiman. Ya'ni shlakoblok ishlab chiqarish jarayonini salkam 40% dan 50% gacha oshirishgan jarayoni. Bu nima ixtiro qilishdi? Habillo aka hozir tushuntirib beradi. Qaranglar, mazzami do'stlar. Oldin aravachada lapatkada toshib to'kilardi bu. O'zimiz ham qilardik shuni. Habillo keling endi. Bu yerda mana loyda qilishni ham e'tibor qaratinglar. Suv yonida, semon yonida. Bo'ldi. Aka bitta hozir ketdi. Trosni bitta bo'shatadi. И сразу тортып төгөрөлү. Си. А буну неме ихтироо кылган, ихтироочу болгон адам гапырып бериш керек буну. Мен кириш кетемен дедим. Жакшы. Магнит. Оп, оператор. Энди бу тамонга өтүп, бизге хам бир көрсөтүп. Мен бир да жараганды түшүндүрүп берем, достор, карайлар. Bu yerda oldin lapatkada solish kerak edi sanab. Keyin semonni qopni qil, u qil, bu narsa yo'qoldi. Shuni hozir elektronniy aravachada shuni solinyapti. Loy tayyor bo'lgandan keyin lentadan tepaga bunkerga tushyapti. Tepadan bunkerga to'lib turgandan keyin pastga yana bitta lenta bilan сразу qolipni ustiga tushyapti. Hozir buni mana loy tayyor bo'lgandan keyin bir operatorimiz ko'rsatib ketadi. Bu narsaning ixtirochisi Daraq Qo'tayli yurgan operator. Bu narsani ixtirochisi Habibullodi. O'sha yasaga nimasiga keldik? Habibullo qatdan keldi bu idea to'g'risi. Bu idea Xitoy apparatlaridan ko'rib-ko'rib tayyorlanganda, o'shalar Xitoylarda ham bormi shunaqa apparat? Imini shundanmas, shunga o'xshash ularniki. Prosta boshqacharoq farqi. Chunki biz Xitoyda avval sanoyini ishlab chiqarganimiz bunaqa narsa yo'q edi. Yo'q bo'lgan, keyingilarda kirib kelgan, lekin bunaqa bo'lmagan, chunki ulardagi mana bu lenta bo'lmagan tegida. O'zi ochilib yopilardi, xohlagan payt ochilib yopilmay qolardi. O'shaning hisobiga biz lentali tayyorladik buni. Biz hozir men yonimizda bitta bola shu shlakoblokdan ishlab chiqarardi. Kuniga eng ko'p quysa 600 ta quyishardi. Hozir agada nechta quyishyapti desam, 1000 ta kuniga 1000 ta urishyapti dedi. 1000 tadan 1.5 ming ta, 2000 tagacha quyishadi. Bu ishchilarga qarab ketadi bu. Bu hech qanaqa. Ular hozir o'zi to'g'risi soat 12 da chipkat ishni yig'ishtirib, obet qilib to'rgacha uxlashar ekan do'stlar. To'g'ri shunda yozgi kunida issiq. To'rgacha uxlab, keyin to'rdan keyin sal havo salqinlangandan keyin davom ettirishga o'shunda 1000 ta qo'yishyapti ekan. Shunaqa bo'ladi. Ya'ni ish unumdorligini salkam 50% ga oshiryapti. 50% ga oshiradi. Mehnat yengillaydi o'ta ham. Xo'p, endi do'stlar, bugun mana buni shlakoblok biznesini qilmoqchi bo'layotganlarga ham ko'rsatib beramiz, deyapmiz. Misol uchun, shlakoblok sanoyi borlarga ham bu narsani tushuntirib beramiz. Qarang. Bitta shlakoblokdan nech pul qoladi? Bitta shlakoblokdan 500 so'mdan 1000 so'mgacha farq bor, qoladi. Qishda 1000 so'mdan ko'proq qoladi. 1000 so'mdan qishda ko'proq qoladi. Yozda 500 so'm, 700 so'm shunaqa qoladi. 500 so'm qolganda ham nech pul bo'ladi, do'stlar? Kommentariy yozib qo'yinglar. Bu kuniga 1000 ta qo'ysa nech pul bo'ladi? 500 so'mdan 500 ming bo'ladi. 500 ming. Ishchilardan tashqari hamma ishchilardan tashqari soft toza daromad. Shunaqa bo'ladi. Kuniga 500 ming so'm bu degani, salkam 40 dollar daromad bor kuniga. Shunaqa. 40 dollar daromad bo'lsa har kuni ishlaydigan bo'lsa, bu oyiga 1.5 ming 1000 dollar daromad degan. 1200, 1300 dollar daromad bor degan. Shunaqa bo'ladi. Yana ham ishchilar ko'proq odam olmasdan ishlaydigan bo'lsa, вообще qish kunida buni yana bitta narsa bor, do'stlar, shlakoblok aynimaydi, achimaydi, hech narsa olmaydi. Biz shlakoblok sohasida anchadan beri bir paytda sanoy yasaganman, do'stlar, o'zim ham ixtiro qilib. Mana loy lentadan o'zi ketyapti tepaga. Lentadan solib do'stlar bunkerga tepaga qo'yilyapti. Bunkerni ichida qotib qolmaydimi loy? Yo'q, yo'q, qotmaydi. Qop ketmaydi ichida? Yo'q, qolmaydi. Mana hozir ko'rsatamiz sizlarga quyib qo'ygandan keyin. Xo'p, nechta apparatlarga esa berdingiz mashinaga lentalarni? Aka, shetda o'zida 3 ta bo'ldi hozir. Shu 5 km atrofida. 5 km 3 ta. 3 ta bor hozir shetda. Endi
Agar kuniga 500 ta chiqaradigan bo'lsak, kuniga 250 mingiz ortiqcha daromadda bu degan. Qo'shimcha daromad. Eng kamida bu. Kamida. Agar buni ko'proq ham chiqarsa, bundan ham ko'p. Endi mana bu yerda ham 2 kishi labatkalar faollarida hozir 2 kishi o'rniga bitta odam ishlaydi, faqat tekislash hisobi ham bor. Faqat tekislayapti. Do'stlar, shlakabloy apparatda ishlaganlar bormi? Kommentariy yozib qoldiringlar. Chunki mana haqiqatan ham shunaqa joyi bor. Men ham o'zim ko'rganman, mana shu mana labatkada loy qilinadi, keyin loy yerga to'kiladi, yerga to'kilgandan keyin labatkada sanovga solinadi. Hozir mana bitta kinotka bilan ko'ryapsizlar, mana shu jarayon ketgan. Ey, qadoq tomoni ishchilar ham charchamasin, ha? Ishchilarga foyda bo'ladi-da, yengillik. Ishchilar charchamaydi, to'g'risi. Masa qilib ishlashar ekan. Mehnat kam bo'lgan. Aka, intervyu bermaysizmi nabodi? Endi stanovda haqida, misol uchun. Faqat operator keling, men akamiz syomka qilaylik. Aka, o'z gapirib bermaysizmi nima? Nima bo'lish kerak? Effekt qanchalik bo'ldi, aka, mana shu lentani? To'xtab turing, turib turasiz o'zingiz. Lentani effekt qanchalik bo'ldi, aka? Zo'r, katta effekt berdi. Oldin inson ikki joyda rushnoy ishitdi, ha? Qurdi ishi. Hozir ancha yengillab, mana yosh kattalar ham bemalol ishlayapti, qiynalmaydi. Bo'lmasam loyni baqa sol, keyin oldin ham solgan ekansizlar, ha? Avdan lapatkilar solardi. Pastdan yana lapatkilardi. Hozir bitta kinopka bilan bajaryaptimi shu ishlarni. Hozir mana minta qo'yishyapti shuni. Bemalol o'ynab kulib minta qo'yadi. Biz qayerda joylashganmiz aka? Andijon viloyati Bo'ston tumani Yakkatol MFA'dan. Yakkatol MFA'dan. Ismingiz nima? Izzatullo. Mana do'stlar, Izzatullo aka sexida emas, shlakablo kerak bo'lsa kelaverasizlar. Sifatli cho'tki loyda qilingan shlakabloylar. Nechmi sotyapsiz aka shlakabloyda? 3000 sotilyapti. 3000 so. Bu hozirgi narxi 3000 so, qishda jiccha qimmatroq bo'ladi, to'g'ri tushunib qo'yasizlar. Shuning uchun mana sizlarga biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, Nobodaki shu misolchi Habillo akamdan stanovda olib to'g'rilatgandan keyin Habillo aka misol uchun akamga o'xshagan yana odamlar bormi o'rgandi borib o'rganib ishlat o'rgatib bor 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 nima deydi bari jichi praktika qilib olish kerakda bir ikki yil ishlagandan keyin bor bor aka uni imkoniyatini qilib beramiz xo'p endi stanoyni narxi necha pul aytiladimi aytilmaydimi yo har xil o'zgarib turadi yo'q stanoyni narxi aka 2000 dollar 1900 dollarga ustunovka qilib beryapmiz stanoyga borlarga stanoyga borlarga o'zimiz stanoy tayyorlab bersak 8000 dollar bo'lyapti 8000 dollar komplekt ashunaqa ashqal dushqal hamma yo'q hamma narsasi bilan komplekt bo'ldi hamma narsa shunday qo'yib beramiz bo'ldi bitadi sizniki menikimi shu bezuk qilib qo'yasiz xo'p do'stlar nima deb o'ylaysizlar 8000 dollar pul sarf qilib oyiga o'rtacha 1000 dollar bor ekan aka to'g'risi endi soliq bo'lib tushunib berasizlar lekin alhamdulillah O'zbekiston sharoitida 1000 dollar pul topsa bo'lar ekan. Birta sezonda o'zini o'zi oqlab ketar ekan o'sha. Shunaqa bo'lar. Bitta sezonda oqlab o'zini o'zi qoplar ekan. Kimgadir mana shunaqa apparatlar, shlakablo apparatlar ham bo'lsa, pajalista marhabo. Yoki shlakablo biznesini boshlamoqchi bo'lsalar ham, Habillo nomerini ekranga yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilsalar ham, mana shunaqa joyga kelib, bir ikki kun ishlasalar ham, bularga ham xursand bo'lib qolishadi, to'g'risi. Abetlarga berishadi, tekinga 3 kun 4 kun ishlasangiz, o'rganib olasizlar, o'zlaringa borib soqani qilasizlar. Mahsulot aynimaydi, achimaydi, yelmadi somaladi. Suvda cho'kadi, cho'kkandan keyin olib yana ishlatsangiz ham bo'laveradi. 20 yil suvda turgandan keyin olib yana ishlatsangiz, yana urib ketaverasiz. Erib ketmaydi suvda, to'g'risi. O'tda yonmaydi. Boshlanishiga nechta patlon qilish kerak? Boshlanishiga 250 ta 300 ta bo'lsa boshlayveraman. 250 ta 300 ta. Joy endi tekis joy bo'lsa bo'ldi. Tekis bo'lmasa ham bo'laveradi. Mana aytgan mana o'zini ko'taraveradi. Shag'al to'kdi, o'zini yaxshi ko'rishdi. Ana aravachasi ham bormi nimasida? Hamma narsasi bor. Shapka, tumba, hamma narsasi bo'ladi. Ha, tumba qoliblari ham, tumba qoliblari, shapka qoliblari ham, kabel nima bersa bo'ldi ekan, ana. To'k tushirib beradi bo'ldi qolgan hamma narsasi o'zimizdan. To'k tushirib, 3 faza kerak. 3 faza kerak. Ha, bizatini 3 faza kerak. Tarlat netasin. Do'stlar, ekranni nomerga aloqaga chiqarasizlar, kimniki? Boshlamoqchi bo'lsalaring. Soqqa shaqillayapti do'stlar, soqqa shaqillayapti. Sizlar yaxshi ko'rasiz.